tomog'ingdan o'tmaydi oshing, sinalarkan tog'dek bardoshing, tashvishlardan chiqmaydi boshing. Cho'ntagingda puling bo'lmasa, do'st ham o'zin chitroqqa olar, hikmat bor deb taqdirga solar, ismislar javobsiz qolar. Cho'ntagingda puling bo'lmasa, urging kelar boshingni toshga, ming bir qayg'u tushganda boshga, yoqtirmaydi Allohdan boshqa. Cho'ntagingda puling bo'lmasa, nima bo'lmas yigitchilikda, mayli taqdir, tirikchilikda. Butun tana bo'ylab ming dardga davo Xitoy tabobati, Kinoki samarali yopishtirgich, davolovchi ta'sirga ega ichki organlar faoliyatini tartibga soladi. Teridagi muammolar bilan kurashadi, organizmdan toksinlarni kamaytiradi va yo'q qiladi. Bel oyoqdagi og'riqlarni yo'q qiladi. Mana oshlamiz biz nazar sinaymiz dalay. Jinnirada. Jinnirada. Voy, sog'masa qalsan-ku.